Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Siz azizlerden geliyatken bazı savallar ve hazırki künde kişilerimiz ortasında ro'y bergan bir tushunmovchilik haqida sizlar bilan suhbat qilmoqchimiz. Bu ham siz biz mo'min musulmonlar hayotimizda ba'zida takrorlanadigan odatlar qatoriga kirib boryapti. Ana shu odat to'g'risida, noxushlik to'g'risida dinimiz hukmini bilib, tushunchalarini o'rganmasak, ajab emaski kelajakda bu kabi noxush holatlarni takror bo'lishi ozaysa, balki orzu qilamizki yo'q holiga kelsa. Oxirgi kunlarda internetda odamlarni qo'l telefonlarida andijonlik ilonga aylanib qolgan ayol to'g'risida mish-mish bir-birlariga xabar berish, suratni ko'rish, ko'cha-ko'yda, marosimlarda, shaxsiy suhbatlarda takrorlanib turibdi. Emishki, andijonlik bir ayol hajga borgan ekan, ikkinchi gaplarda umraga borgan ekan. Qaytib kelgandan keyinmi yoki o'sha yerdami, qayerda bo'lsa ham odamlar taassurotini so'rasa, bir borib ilonga o'xshab bir qora toshni atrofida aylanar ekan degan gapni Ka'bayi muazzamaga ibodatga nisbatan pisansizlik masxara omiz qilib gapirgan ekan, ilonga o'xshab aylanar ekan degani uchun haligi ayol ilon bo'lib qopti ekan. Ana o'sha ilon bo'lib qolganini suratini, harakatli suratini, videosini tarqatilgan. Odamlar buni shiddat bilan tezda boshqalarga tarqatib, hamma taraf mish-mishga to'lib ketdi. Tabiiyki, bizdan ham odamlar so'rashni boshlashdi. Marosimlarda, shaxsiy uchrashuvlarda, zikr ahlidan so'rang deb atalmish kompyuterimizdagi savol-javoblar bo'limiga ham shu to'g'risida savollar keldi. Bunday narsalar soxta, qalbaki, ana shu suratlik ma'lumotni tayyorlovchilarni ustalik bilan bir necha suratlarni bir-biriga qo'shishi oqibatida kelib chiqadigan narsa, voqeida esa mutlaqo yo'q. Misol uchun oxirgi hodisani oladigan bo'lsak, hamma andijonlik ayol ekan, andijonda ekan degan gapni aytyapti. Andijon yaqin, borib surishtirsa bo'ladi, lekin hech kim surishtirishni o'ylamaydi. Bu tarafini gap qilib gapirishaveradi. Andijonliklardan so'rasang, ular ham shunaqa gap borligini biladi, lekin o'sha ayol ilon shaklidagi jonzotni hech kim ko'rgani yo'q, hech qayerda u narsa yo'q ham. Balki yolg'ondan to'qilgan, montaj qilib surat holiga keltirgan, video holiga keltirilgan va buni odamlarga shu ma'noda tarqatilyapti. Odamlar esa bunga ishonyapti. Mish-mish ko'payapti. Kishilarning vaqti, imkoniyati, moli dunyosi bekorga sarf bo'lyapti. Vaqti ana shuni ko'radi, behuda narsa mish-mish ko'payadi, yolg'on gap ko'payadi. Ba'zi bir sodda kishilar shunaqa bo'lsa odamlar qo'rqganidan dinga hurmati oshib, dindorligi oshar degan xayolga ham borishlari mumkin. Ehtimol bo'lar. Lekin bizning dinimiz u asosdagi din emas. Bizning dinimizda g'aybga ishoniladi va chin ixlosdan Allohga iymon keltirib, Alloh buyurgan iymon keltirilishi zarur bo'lgan narsalarga iymon keltirib ibodat qilinadi, to'g'ri, rostgo'y bo'linadi. Yolg'onchilik qilinmaydi, birovlarni aldamaydi, soxta suratlar shakllantirmaydi, hamma yoqqa tarqatmaydi. Pulini sarflayapti deganim ana shu. Demak, kompyuterdan uyoq bu yoqqa o'tkazish, telefonlardan bir-birini o'tkazish hammasi pul.
Hammasi pul. U narsalar ko'paygandan keyin o'sha 1 so'm 2 so'm ham ko'p so'mlarga aylanadi. Nima uchun? Manfaatli narsani, oxirat uchun, bu dunyo uchun, o'zining baxt saodati uchun kerak bo'lgan ma'lumotni bir-birlariga o'tkazib, o'sha pullarini savob o'rnida ishlatish o'rniga yolg'on, bo'hton, to'qima narsani bir-biriga o'tkazish kerak, bir-birini xayolini parishon qilish kerak, yolg'on gapni tarqatishga hissa qo'shish kerak. Keyinchalik aniq bo'ldi, bu suratni bundan bir necha yil ilgari indoneziyalik, bizi bevosh esi yo'qlarga o'xshagan esi yo'qlar shu shaklda keltirib tarqatishgan ekan. Xalqaro kompyuter tarmoqlarida bu anchadan beri bor narsa ekan. Bizi sodda odamlar buni bizdan chiqibdi, Andijondan bo'libdi, u bu degan ma'nolar bilan tarqatishib yuribdi. Bu narsalar mo'min musulmon insonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Bizi dinimiz aql dini, farosat dini, ilm, ma'rifat dini, jaholat dini emas, yolg'onchilik, aldamchilik dini emas, har qanday xurofatlarga ishonish dini emas. Har bir narsani eshitganda, ko'rganda tekshirib ko'rish kerak. Aniqlab ko'rmasdan u gapni gapirish yolg'onchilik bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom bu haqiqatni o'z hadislarida takror takror aytganlar. Har bir eshitgan narsasini surishtirmay, u istan gapiraverishlik, dedilar o'z zoti va barakot, yolg'onchiligi uchun insonni kifoya qiladi. Endi ana shu kompyuterda shu kabi narsalarni soxta tayyorlovchi kishilar ham albatta yaxshi ish qilmagan odamlar bo'ladi. Yolg'onni to'qigan, bo'xtonni to'qigan bo'ladi. Ming afsuski, bu borada kompyuter, internet, uyali aloqa va boshqa axborot vositalari, yangi chiqqan axborot vositalari to'g'risida shariatimiz hukmlarini tushunib yetmaganlari uchun odamlar, ulamolarimiz ham uni odamlarga tushuntirmaganlari uchun ko'pchilik insonlarni ko'zi ko'ziga tushib turgan muomalada to'g'ri so'z bo'lsalar ham, odob axloqga rioya qilsalar ham, bu vosita orqali bo'ladigan narsa. Kompyuter, elektron pochta, internet tarmoqlari va telefon va boshqalarda o'zlariga beodoblikni, yolg'onchilikni, bo'hton tuhmat qilishni ravo ko'rishyapti. Bo'laveradi degan holatga o'tishyapti. Bir yigit menga xat yozyapti. Shu xalqaro ijtimoiy tarmoqlarda, internetda turli kishilar bilan tanishib turamiz. Men bir qiz bilan tanishuvdim, unga bir islomni tushuntirish maqsadida gaplar aytsam qabul qiluvdi. Shu ma'noda odob doirasida tanishib turganimizdan keyin u qiz menga mani demak kelgan xabarlarni bir saralab bering, o'zim bilmayman, ko'payib ketdi degan ma'noda murojaat qildi. Keyin olib qarasam, ko'pi u qizni aloqalari yigitlar bilan va beodobona aloqalar, musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan gap so'zlar ekan. Keyin u kishiga, man qizga aytdim, singlim bu beodoblik-ku, uyat bo'lmaydimi desam, ha internetda bo'laveradi deyishyapti-ku degan gapni aytdi deydi. Yo'q, unaqa emas, internet bo'ladimi, telefon bo'ladimi, elektron pochta bo'ladimi yoki boshqa aloqa vositalari bo'ladimi, uyali aloqa telefonlar bo'ladimi, hammasida bo'ladigan muomalalar, qilinadigan ishlar tirik holatdagi, ko'zi ko'ziga tushib turgan holatdagi hukmga ega bo'ladi. Insonlarning o'zaro muloqotlari, gap so'zlari, muomalalarini ko'rib turgan Alloh internetdagi muomalalarni ham ko'radi. Uyali aloqadagi muomalalarni ham ko'radi. Elektron pochtadagi muomalalarni ham ko'radi. Ana bu vositalar orqali qilingan har bir gunoh ish, gap, so'z, hatto harakat, yolg'onni albatta jazosi bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni biz tushunishimiz kerak, tushunmaganlarga tushuntirishimiz kerak. Turli tarafdan kelayotgan o'shanaqa xabarlarni ham qabul qilib olib, bir-birimizga o'tkazishimiz shariatimizga to'g'ri kelmaydi. Bundan bir necha yil ilgari, 2-3 yil ilgari bir Qur'oni Karimni behurmat qilgan qiz
kalamışka aylanıp kaptı deyip türlük oşu kalamış şeklindeki insanın sureti tarqatılgan idi. Bunda ham biz aytgan edik. Bu soxta narsa, adamlarını aldash üçün çıkarılgan narsa. Hazır imkanlar şu suratlarını, videolarını montaj kılış imkanı var. Bir adam, ahlaksız adamlar o şaka montajlar kılıp, adamlarga huruç kılıp, eğer menge falan son vermesen, bana şu suratını senin naminden tarikat araman digerlerim var. Bunların hepsi cinayet hesaplanadı. Ahirette cevap veredigen halet hesaplanadı. Şunun için bu nesillerden ihtiyat varışımız gerek. Şu itibardan ben yakında Allah Subhanahu ve Taala'nın yardımı bilen İctimai Adablar degen katta bir kitabını yazıp bitirdim. Hazır dini komitede demek turuptu. Ular izin verip kasa çap kılamız. Şunda aynen şu elektron poşta, kompüter adabı, elektron poşta adabı, üyeli alaka adabı, yol hareketleri ve ulavlar adabı kebi eski kitaplarımızda yok. Bazı adablarını hem koldan kekenece hareket kılıp, yazıp, tertipke salıp tayarladık. İnşallah onlar çıkıp kalsa okup hemmemiz, amal kılamız ve bana şu yangi vasıtalar bulan buluyetken alakalarımızda hem yüksek İslami medeniyetini, adab, ahlakını, insan gerçilik, sadakatini, haqiqatni namoyon qilamiz degan umiddamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi xayr barakaga, siroti mustaqimga yo'llagan bo'lsin.